siz qadirdonlarga bir narsa to'g'risida qisqaroq bir mulohaza aytib o'tsam, O'zbekiston xalqini milliy qadriyatlarini oyoq osti qiladigan bir guruh bor. Bular o'zlarini jadid himoyachilari deb nomlab olgan. Milliy qadriyatlar bizniki deb go'yoki dinni radikal qilib ko'rsatishga urinadigan, sekulyar nomini qo'yib olib, ortida radikallik qiladigan jamoalar bor. Bu jamoalar o'ta griyas odamlar. Ular O'zbekistonda LGBTni rasmiy bo'lishini xohlashadi. O'sha okean orti o'lkalarini buyruqlariga, ularning buyurtmalariga amal qilishadi, lekin bizni xalqimizni aldashadi. Bizni xalqimizni dardini gapirgandek bo'lishadi. Masalan, bir sobiq deputat bo'lardi. O'sha sobiq deputat bir paytlar ro'mol, soqol to'g'risidagi mavzularni olib chiqib, go'yoki hozirgacha shu ro'mol soqolni himoyachisi bo'lganmanman deb bizni xalqimizga, bizni o'zbek millatimizga minnat qilaveradi. O'zini hayoti ma'lum, parokanda yu rasvoyu olamiy jahon. Hayot rasvo, ya'ni bir insonning hayotini rasvo bo'lishligi o'zini ixtiyoriga tegishli-da, rasvo hayotda yashasa yashayversin. Lekin bizni dardimiz, bizni g'amimiz, bizni qadriyatlarimizni orqasiga berkinib olib, yana bizga hujum qiladigan bu razillardan sizlarni ogohlantirgan edim. Shu kunlarda yana boshlashdi shular. Chunki maydonni bo'sh ko'rishyapti, maydon bo'sh, xohlaganimizni qilamiz deb o'ylashyapti. Mana yana bitta Facebookda LGBT degan guruh bor edi. Shu guruhi adminkasi bor. O'zini lesbiyan ekanligini ochiq-oydin aytgan, biseksualmanman degan shunaqa odam endi. Jadid mavzusini ko'tarib, go'yoki jadidlarni himoya qilyapti. Go'yo davlat qonunchiligida bu go'yo himoyada, lekin zimdan ba'zan oshkora LGBTni targ'ib qiladi. LGBTni targ'ib qilib, o'shani nonini yeb, ya'ni o'shani axlatini yeb yurgan rasvolar. Undan tashqari bu anu Tezak ibn Tezakni qidiruvda ekanligi, jinoiy faoliyat bilan O'zbekiston qonunchiligida qidiruv e'lon qilinganligi hammaga ma'lum. Razil odamlar, griyaz odamlar. Nogiron ayollarni aldab pulini yegan odamlar. Nogiron ayollarni aldashib, aldab borib pulini yeb yurgan odam. Nogiron bolasi bor, ona yolg'iz ona, eri yo'q, kasalvand, shuni pulini 3 million, 2 million, 1 million pulini yeb qochib yurgan odam. Tezak ibn Tezak. Qashqadaryoga nomus bo'lgan odam. Bir paytlar sizlarga e'lon qilib ularni kirdikorlarini fosh qilganman. Abror stop degan guruh ochganlarini va bu guruhni Abror stop degan guruhni asosiy boshqaruvchisi Anvar Nazir degan odam ekanligini, tarixchi nomi bilan jadidlarni himoya qiladigan turkiy, ya'ni millatni birlashtirish go'yo g'oyasi bilan bizni millatni ichidagi ya'ni jinoyatchilar. Mana shular qidiruvda yurgan odamni yolg'on tuhmat informatsiyasi, ya'ni manipulyatsiya, bir tomonga yo'naltirilgan manipulyatsiyasini tarqatib, ijtimoiy tarmoqlarda do'stlar o'shalarni faoliyatlarini qo'llab-quvvatlab yurishdi. Qidiruvda yurgan jinoyat bilan, qidiruvda yurgan jinoyat gumoni bilan qidiruvda yurgan odamni targ'ibotini qo'llab-quvvatlashyapti. Qonunchilikka ko'ra bularni menimcha aloqasi bor bir-biri bilan, chunki o'sha Abror stop degan guruhda bularni men nomma-nom zikr qilganman. Anvar Nazir, yana boshqa, Zafar, yana kim degani, Zafar Bekjonmi kim? Davron degan profil, Nodira Musayeva degan profil, Qutbiddin degan profil, Zafar Bekjon degan profil, Diora o'sha LGBT guruhini admini Diyora Abdujarrova turibdi, mana Umidjon Shukron ateist turibdi, eng oxirida kim turibdi? Jakuy Tezak turibdimi? Turibdi. Bular shu guruhdan edi. Eng oxirida Tezak ibn Tezak cho'chqa binti betayin bilan ham borligini ko'rsatgan edi. Ko'rgansizlar, menimcha bu suhbatni ko'rib turganlar o'sha suhbatni topib qaytadan qo'yish kerak. Va bugungi bo'layotgan
axboriy xurujda o'sha guruh harakat qilayotganligini ko'rasiz. Rejali odamlar, bularga O'zbekiston qonunchiligi muhim emas. O'zbekiston qonunchiligidan shaxsiy jinoiy manfaatlarida foydalanishga harakat qiladigan guruhlar. Mana bu qorni orqada bo'lgan anaqa bor otarchi. Bu ham o'zini xohlagan ishini qilib yotibdi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek milliy kiyimlarini reklamasi, o'zbek milliy kiyimlarini targ'iboti yaxshi narsa. Yaxshi. Lekin xalq orasida, ijtimoiy tarmoq ichida LGBT ni admini bo'lgan qiz milliy kiyimlarni kiyishligi bizni nomusimizga hujum bor odamlar. Men hozir milliy kiyimni yomonlayotganim yo'q, milliy kiyimni tarafdoriman, lekin milliy kiyimlarimizni LGBTligi ma'lum bo'lgan, tezakligi ma'lum bo'lgan, xoinligi ma'lum bo'lgan odamlar kiyib, bizni milliy qadriyatlarimizdan foydalanib, bizga hujum qilishiga qarshiman. O'sha Anvar Nazir deganlarini qilayotgan faoliyatini qonuniy asosda ko'rib chiqish kerak. Ustidan ariza qiladiganlar ham bor-da, lekin do'stlar, bu yerda birlashib olib, bizni xalqimizni, bizni millatimizni, ya'ni oyoq osti qilishga harakat qilishyapti. Ko'z ochishimiz kerak, birodarlar. Masalan, LGBT biseksual manman degan bitta rasvo odamni milliy kiyimimizni kiyib reklama qilishligi, u milliy kiyim ortida LGBTni targ'ibot qilib hisoblanadi bu. Milliy kiyim reklamasi emas bu, LGBTni targ'iboti. Anu yoshi keksayib qolgan psixolog bor, shoirami degan. Bu ham o'shalarning guruhidan birodarlar. Bular ham shunaqangi targ'ibotni qiladigan odamlar. Ayollik ojizaligini qurol qilib olib, bu yoqda hamma tuhmatga sherik bo'laveradi. Qaysi biri mana shu jinoyat bilan qidiruvda yurgan odamni yonida like bosayotgan, targ'ibot qilayotgan mavzularini rivojlanishga hissa qo'shayotgan bo'lsa, tili bir hammasin. Sherik odamlar. Anvar Nazir nima debdi? Abror Muxtor Ali 15 sutkaga kirganda debdi, siyosiy ishlarga aralashmayman deb chiqqan. Menimcha onasini ishtoniga qarab polochayapti-da Anvar Nazir. Abror Muxtor Ali har doim millatni dardiga aralashadi. Abror Muxtor Ali'ni tili qisiq joyi yo'q. Uni sutga o'tirib chiqqanda ham unaqa tili qisiq bo'lib chiqqan joyi yo'q. Millatga to'fon kelyapgan bo'lsa, millatni quzg'unlar yemoqchi bo'lib turgan bo'lsa, men siyosatga aralashmayman deb chekada turmaydi Abror Muxtor Ali. Boshimizga nima kelishdan qat'iy nazar, mana shu millatning ichidagi xoinlar kimligini ko'rsak, ogohlantiramiz. Sanlar qattan polochayapsan, tezak ibn tezakni gapini ko'tarib yuribdi. Ana Bobo Murod Abdulla degani nima deydi? Sen deydi ichkarida undoq qilib qo'ygansan-ku, burningdan qon kelgan-ku deydi. Qattan olyapsan burnini sen, ana tezak aytdi-ku deydi. Tezakni gapini bular yolg'on ekanligini biladi. Menga nisbatan qarshi ishlatish mumkin bo'lgan ichidagi g'araziga, ya'ni qo'llab-quvvatlovchi info bo'lganligi uchun ishlataveradi. Nimaga? Unaqangi fact-checking qiladigan odamlar emas bular. Bularga o'zlariga yoqadigan info bo'lsa bo'ldi. O'zlariga yoqadigan info bo'lsa bo'ldi. O'zlarining siyosiy karyeralariga xizmat qiladigan hodisa bo'lsa bo'ldi. O'sha hodisani jonlantirish uchun o'zini onasini olib chiqib reklama qila oladigan tabiatdagi odamlar. Bobo Murod Abdulla, boshqalar. Anvar Nazirmish, menga siyosiy masalalarga aralashmaysan deb chiqarishgan. O'ziga o'xshatyapti. Buni anu okean ortidagilar, mana u masalaga aralashasan, LGBTni targ'ib qilasan, boshqasiga aralashmaysan desa, xo'p deganda u. O'ziga o'xshatyapti bizni. O'shunaqangi info xuruj bor do'stlar. Biz andisha qilsak qo'rqoq deyapti bular. To'g'ri, butun dunyoda bosim katta, harakat bor. O'zbekiston yangi rivojlanib kelayotgan, siyosiy maydonda o'zini nomini yangitdan yozayotgan davlat. Juda ehtiyot bo'lib, juda vaziyatga qarab ish ko'rish kerak. Bizni shaxsiy manfaatlarimiz davlat manfaatlaridan ustunga chiqib ketmaslik kerak. Davlat manfaatlarini, yurt millat manfaatini
oldin qo'yishimiz kerak. Lekin do'stlar, o'sha millatga, o'sha davlatga zarar bo'lishi mumkin bo'lgan xuruchlarni ko'rganimizda jim turmasligimiz kerak. Anwar Nazir LGBT targ'ibotchisi ekanligi, o'zini ham katta ehtimol bilan LGBT ekanligi men sizlarga isbotimni ko'rsatganman. Abror Muxtor Aliyni LGBTga qarshi so'zlarini tezda menga yig'ib beringlar, inglizchaga tarjima qilib, kongressga, elchixonalarga tarqataylik degan odam, LGBTni himoyasi uchun menga qarshi guruh ochgan odam. Alaykum assalom, Umid yaxshi. Umid bilan gaplashing. Umid kinoni qilmoqchi edi, rejissyori bir nima dedi. Короче, Umidni men bezovta qilmadim. Umid bilan gaplashing. Umid qilsin, Nodir qilyapti. Yana kimdir toping, men Xurshid Yo'ldoshov bilan gaplashaman. Qilish kerak buni. Nodir jiyora oxirigacha yetkazish kerak. Bu уже точка. Bundan buyog'iga уже chida bo'lmaydi buni. Oyna, Umid bilan gaplashing. Umidni javob qilish kerak. Hammamiz javob qilaman. Hozir Otabekni javob qilaman. Xurshid Yo'ldoshov bilan gaplashaman. Agar xato bo'lsa, Munira Nurovan tanis. Men uni juda yaxshi bilaman, do'stim meni tahlil qilib beradi. Muammo bo'lmaydi o'ylayman. O'sha guruhda eng itti orqa oyog'i bo'lib tezak ibn tezak turibdi. Ko'rsatganman, videoda turibdi. Guruh bular, sobiq deputat. Bemalol o'sha avrat so'zlarini og'ziga ola biladigan darajadagi fosiq odam. Rumol, hijob, qiz bu millatni ustidan kulish uchun bu narsalardan foydalanadigan odam. Ya'ni inson hayotini xohlagandek tanlayveradi-da, xohlagan hayotida yashayversin. Lekin qachongacha aldanamiz, do'stlar? Qachongacha aldanamiz? Anjondagi bitta Misrda o'qib kelgan bitta domla o'shani orqasiga o'tirib olib menga gijgijlagan. U ham qo'lga tushgan. Mundoq qilasiz, undoq qilasiz, diniy idoraga borasiz, muftiyga xat yozasiz, qilib gijgijlagan. Tuppa tuzuk domla qo'shtirmoq ichida. Qachongacha aldanamiz, do'stlar? Bular guruh bir odamlar. Ayollarni qo'zg'ashyapti. O'sha milliy atlas adrasni kiyib chiqqan ayollarni gijgijlashyapti. Seni hammangni shilta dedi deb tarqatishyapti. Yo'q, u yerda unaqa gap yo'q o'zi. Yaxshilab qarasangiz, u yerda o'sha LGBT adminkasi bo'lgan qizni bizni milliy kiyimimizni kiyib chiqishligi bu bizning millatimizning nomusiga tahdid bu. Haligi bokiralik yuk kerak emas, bokiralik yuk, nomus bizga yuk kerak emas degan guruh bular. Atlas ishtonni kiyib olib, Amir Temurni tangrichi bo'lgan degan. Qo'shtirmoq ichidagi hali blok tarixchilar. Bular xuruj qilyapti. Xuddi shu ssenariy Turkiyada, Qozog'istonda, Qirg'izistonda amalga oshirilib kelyapti. Xuddi shu ssenariy. Turkiyada allaqachon bokiralikni yuk ekanligini qabul qilishdi ular o'zlar. Bemalol targ'ibot, tashviqot qilib o'tirishadi. Qirg'izistonda harakat qilishyapti, Qozog'istonda harakat qilishyapti. Turkiy musulmon xalqlarini shunaqangi harakat qilib oyoqlantirishmoqchi. Bu PR harakatlari, do'stlar. Chorni PR harakatlari. O'shaning uchun munosabat bildiray dedim. Havo toza, lekin hayosizlik havoni bulg'ayapti bu, do'stlar. O'sha sobiq deputat nima uchun chiqib olib turib post qilyapti? Mana aytgan gapni isbotini qilyapti, do'stlar. Unga qizig'i yo'q bizning millatni dardi. Siyosiy karyera kerak unga. U o'sha LGBT adminkasini himoyasi uchun chiqyapti u. Yeb qo'ygan bir odam. Yeganini qusyapti. Yeganini o'tayapti ya'ni. Qaysi deputat deyaptilar. Og'zi shaloq, dini e'tiqodini odamlarga minnat qilaveradigan, o'zini hayoti rasvoyi olamiy jahon bo'layotgan o'sha sobiq deputat. Hamma yaxshi biladi uni. Onamni haqorat qilgan, yegan, yuzma-yuz kelganda. Ana u tezak onamni haqorat qilyapti, yuzma-yuz kelmaydi. Nimaga? So'rab ol deb qo'yadi bittasi. Tomosha qilib turing hali. So'rab olish qanaqaligini ko'rsataman. Tomosha qilib turinglar. Faqat ushlash kerak uni. Ushlashimiz kerak. LGBT targ'iboti xuruvchi bor O'rta Osiyoga. O'zbekistonga bor. Harakat qilishyapti. Bunga qarshi turgan millat ichidagi rijol yigit erkaklar qo'lidan kelganicha beli qiyshayib sinib ketsa ham turibdi, ko'kragini tutib turibdi, yo'q deb turishibdi. Hozirgi siyosatda, hozirgi holatda baribir millat ichidagi qahramonlar bunga harakat qilyapti. Qo'limizdan kelgancha-da, do'stlar. O'lsak o'lib ketamiz, lekin qayta tirilgan paytimizda biz bularga qarshi edik deb tirilishimiz kerak.
harakat bo'lyapti do'stlar. LGBT targ'ibotini harakati bo'lyapti. O'sha guruh qaytadan jonlanyapti. Abror stop degan videoni ko'ringlar, u yerda guruhlarni nomma-nom aytib ko'rsatib berganman. Anvar Nazirov o'zini quloq ekanligini, guruh tuzib olib odamlarni targ'ib qilib, hammasini qaysidir elchixonani maxsus xizmatlariga sotayotganligini isbotini ko'rsatganman do'stlar. Turon da'vosi. Bu bizning da'vo bu. Biz turkiy millatlari da'voyimiz. Bu da'voni o'g'irlab olishib, buni o'sha LGBTni targ'iboti uchun ishlatishyapti. Jadidlar, bizning ajdodlarimiz. Jadidlar bizniki. Buni ko'tarib olishib, bizning millatni qoralashyapti. Biz ishimizni davom ettirishimiz kerak. Har turli xuruchlarga sinib qolmasligimiz kerak. Bizning milliy kiyimlarimizni kiyib olib, LGBTni targ'ib qilayotgan rasvolar, o'sha shiltalar aniq, kimligi aniq. Bizning kiyimlarimizni bulg'amaslik kerak. Bizning kiyimlarimizni bulg'ashligi ya'ni bizni jahlimizni chiqaradi. Adras bizniki bu, atlas bizning milliy kiyimlarimiz. Buni LGBTni targ'ib qo'yib yurgan odam kiyib mana reklama qilsa, orqasida LGBT targ'iboti bo'ladi do'stlar. Bu sobiq deputat bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, bular hammasi mana shu o'yinlarni marinetkalari, qo'g'irchoqlari. Ogoh bo'lishimiz kerak.